Yildan yilga avtomashinalar sonining ortishi bilan birga yo'l transport hodisasi natijasida ro'y beradigan ko'ngilsiz holatlar ham ko'payayotgani kuzatilmoqda, to'g'rimi? Afsuski, ularning ayrimlari piyodalar qoida buzarliklari natijasida yuzaga kelmoqda. Poytaxtimizda o'tkazilgan diqqat piyoda profilaktik tadbiri davomida aksariyat qoida buzarliklar piyodalar yo'lning harakat qismini belgilanmagan joydan kesib o'tishi bilan bog'liq ekanligi ma'lum bo'ldi. Birgina joriy yilning 20-oktyabrdan 24-noyabr kuniga qadar poytaxtimiz bo'ylab o'tkazilgan diqqat piyoda profilaktik tadbirlari natijasida 17 mingdan ziyod piyodalar yo'lning harakat qismini belgilanmagan joydan kesib o'tish qoida buzarligini sodir etganligi aniqlangan. Bu ko'rsatkich respublika bo'yicha 47 mingdan ortiqni tashkil qilmoqda. Holatni yaqindan o'rganish maqsadida Toshkent shahridagi Chilonzor tumanida joylashgan Abu Sahi bozori yonidagi transport yo'lini kuzatdik. Piyodalarni yo'l qatnov qismini o'rtasiga tushirib ketyapsiz. Yo'q, men aytdim. Toxtang yo'l ortasida tushib ketdi. Tushib ketdi. Ko'prilar bor. O'shandan o'tsiz bo'ladi-ku. Qayerda bilasiz? Yaxshi bilasiz, mendan ham yaxshi bilasiz. 1 kilometrdan nariyoqda yo'q. Yo'q, piyodalar o'tish joyidan o'tmayapsiz. Men boradi, shoshilyapti. Piyoda majburiyatsiz bajarmayapsiz-ku hozir. Bo'ldi, endi bosib qaytarmayman. Aynan mana shu yo'limizda avtomobillarning qatnovi juda ham jadal. Bunaqa yo'l qismlarida odatda yer osti va yer usti yo'llari tashkil etiladi. To'g'ri, oraliq masofa sal ko'p bo'lishi mumkin, lekin xavfsizlik uchun ham Abu Sahi va Bek Baraka bozorlarining o'rtasida yer osti o'tish yo'li mavjud. 60 tezlikda kelayotgan haydovchi piyodani to'satdan piyoda chiqib qolsa, 15 metr masofadagina to'xtay olishi mumkin. Ya'ni piyodani urib ketish ehtimoli juda ham yuqori. Xavfsiz transport harakatini ta'minlash maqsadida yo'llarga panjara va to'siqlar o'rnatilgan. Biroq bunday choralarni piyodalar bee'tibor qoldirmoqda. Bu kabi holatlar esa albatta haydovchilarning ham e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Bordyurlarning ustida sakrab o'tishyapti. 40-50 tezlikda kelamiz, masalan, to'satdan chiqib qoladi. Ko'rmay qolamiz ko'pincha. Katta yo'ldan o'tyapti, hayotiga xavf soladi endi baribir endi bu. Texnikada temir bu to'xta olmaydi mashina. Telefonda gaplashib o'tib ketadi. Yana keyin yo'l bersangiz sekin o'tadi-da, endi ko'p harakatlanadi. Poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi O'rikzor bozori yonidamiz. Profilaktik tadbirlar davomida ko'plab piyodalar ular uchun ajratilgan maxsus yo'laklardan ko'ra, shunchaki yo'l harakatining belgilanmagan qismida o'tish payida ekanligini kuzatish mumkin. Belgilanmagan joydan o'tib keladigan bo'lsa piyodamiz, unga nisbatan vakolatli doirasida xodimimiz tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 138 moddasiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 3dan 1 qismi miqdorida jarima jazosiga tortiladi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash har bir yo'l harakati qatnashchisining mas'uliyatiga bog'liq. Diqqat piyoda tadbirlari esa piyodalarning hayotini xavfdan saqlash, ularning yo'llardan foydalanish madaniyatini oshirishga qaratilganligini eslatmoqchimiz. Shahnoza Haydarova, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar.